salovat nima sallalohu alayhi vasallam deb aytsak bu ham salovat sallalohu alayka ya rasululloh desak bu ham salovat allohua solli ala saidina muhammad desak bu ham salovat allohima solli sallim va wa barik alay desak bu ham salovat demak mana shu salovatlarimizning har birini demak aytishligimiz biz uchun shar'an matlub azizlar va bu aytilgan salovatlarning har birining evazi bor azizlar har birining ajri bor har birining mukofoti bor payg'ambar alayhissalotu vassalomdan rivoyat qilingan hadis vaan abi hurayrata roziyallohu anhu qola rasululloh sallallohu alayhi vasallam من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا رواه المسلم إمام مسلم رواية ذاك الجن حديث بعجنب رسول الله صلى الله عليه وسلم اتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم اتدلر كم ذاك من بيت صلوات يُلَّسَ صلى الله عليه عشرا پروردگار جل و علا اوشه امتم سلام biz bir marta sallallohu alayhi ye rasululloh sollallohu alayhi vasallam deb qo'ysak mana shu bitta salovatimizning evaziga parvardigor jalla vaalodan bizga o'nta salovotu salomlar qaytarkan